Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, videomizni tomosha qilyapti aziz vatandoshlar. Darvozamizni mana установка qilib o'rnashtirib bo'ldik. Qo'sh tegirmon qishlog'iga olib kelib установка qildik. Bir kvadratini 1 500 000dan olib kelib tayyorlab установка qilib berdik. Eniga darvozamiz 370, bo'yi 415. Narxi 22 900 000 so'mga olib kelib установка qilib o'rnashtirib berdik. Hamma materiallar o'sha qalin materiallardan ishlatilgan. Profillarimiz 6 ga 4, 1,7 стенка li bo'lgan, hammasi qalin. Darvozamiz atroflariga vibralar qo'yilgan. Стойка larimiz 8 ga 8, 2,5 стенка li bo'lgan. Kimga shunaqa qalin darvozalar kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar. 91lik 203 32 09, 99lik 993 93 73 nomerlarga telefon qilishlari mumkin. Videomiz yoqqan bo'lsa, obuna bo'lishni unutmaysizlar. Salomat bo'lasizlar.